Boysun tumanidagi mustaqillikning 25 yilligi konida vodorod sulfid sizib chiqqan quduqda so'ndirish jarayonlari yakunlandi deb xabar berdi RL kompaniyasi matbuot xizmati. Ta'kidlanishicha 15 sentyabr kuni soat 16:50 da kondagi zaharli chiqishi to'liq to'xtatilgan. Bunga 2 haftadan ortiqroq vaqt ketdi. Quduqni so'ndirish ishlarida Rossiya va AQSh ekspertlari ham qatnashgan. Hodisani bartaraf etish maqsadida sizib chiqishiga qarshi uskunaning qo'shimcha blogi qurilib o'rnatilgan. Vaziyatni professional baholash maqsadida voqea joyi O'zbekiston, shuningdek, Rossiya va AQSh ekspertlarining tashrifi tashkil etilgan. Hodisa oqibatlarini bartaraf etish davomida aholi uchun hech qanday xavf bo'lmadi, deyiladi xabarda. Ma'lumot uchun, oltingugurt gazining sizib chiqishi bilan bog'liq mazkur texnogen holat 1 sentyabr kuni burg'ulash ishlarini olib borish vaqtida sodir bo'lgandi. 2 sentyabrga o'tar kechasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi quduq yaqinidagi aholi evakuatsiya qilingani haqida xabar bergandi.